Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan man Rahmonov Rustam. Bugun mana bu mudak haqida gaplashmoqchiman. Hamma videoroliklarni yopib qo'yibdi. O'ynagan teatrlari o'xshamadi. Bu bola mani asl basharamni hamma ko'rsatmoqchi edi, lekin bugun bu videoda asl basharasini men ko'rsataman kimligini vabshe. Rostlam shunaqa tip odamlar bo'ladi. O'zi o'g'ri bo'ladi, lekin birovda ana u o'g'ri, o'g'ri deb hammani e'tiborini boshqa odamga qaratadi. O'zi bu yerda dvijenasini qilaydi. Bu bola shunaqa bolalardan bittasi. Bu g'ibat emas, bor gap, o'zmaslarga video dokazatelstvosi bilan ko'rsatib beraman. Sam fakt, bu bola Rustam Rahmonovda asl basharasini ko'rsataman deb nimani ko'rsatib bera oldi? Men tushunmay qoldim. Otalik qolmaganimnimi? Kimnidir? Yoki pul olmaganimnimi? Nimani men asl basharamni ko'rsatdi? Lekin bu videoda asl basharasini ko'rasizlar buni. Bu bola o'zini brataniga ishonib o'rdi ko'p. Oxun TV'ga. Oxunda atvet qilolmaydi ham menga, duxi ham yetmaydi. Unga nisbatan juda ham kompromatlarim ko'p. Kimligini men yaxshi bilaman. Lekin gap o'zi u odam haqida emas. Vaqt kelsa u odam haqida ham bo'ladi. Aziz, senga bir gapim bor-da, bir kuchukka o'xshab vakillayirmagin, o'zing keting tozalab yurgin. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman, do'stlar. Vaqtida bir shunga o'xshagan Toshkent info chiqdi, Rustam nasl basharasini ko'rsataman deb. Oxir kelib o'zini masxara bozligini hamma ko'rsatib qo'ydi. Hammalar bilasizlar, men rasmini ham ko'rib turibsizlar o'sha odamni. Bu ham shunaqa tipajlardan bittasi. Lekin u odam chiqib, mana masalan Rustam Rahmonov pasportlarni ko'rsatganiga pul olar ekan dedi. O'sha video rolikdan keyin negativ manga boshlandi. Pasportlarni chiqarganinga pul olasan ekan deb. O'shandan keyin pasportni to'xtatdim men. Hozir ham agar tushunayotgan bo'lsangizlar, yordam berish mavzusidan sekin yo'j chetga chiqyapmiz. Sabab nima? Bu kontentni YouTube ko'p kirib kelganmiz. Bu kontentdan juda ko'pchilik foydalanib, hozirgi kunga yaxshi ishlar qilyapti. Biz ozgina bo'lsa ham dunyoni yaxshi tarafga o'zgartira oldik. Endi esa boshqa taraflarni ko'rsatish niyatim bu. Boshqa loyihalar qilish niyatim bu. Nafaqat yordam. Hali bizda oldimiz qo'yib qo'ygan maqsadlar bu. Biznes masalalarini ko'proq yoritib berish, sport masalasini ko'proq yoritib berish, dunyo kezish, mana bu vloglar chiroyli kontentni ochmoqchiman. Xullas do'stlar, ko'p gap eshakka yuk deydi. Hozir mana bu mudakni o'tirib olib, yaxshi bolaga o'xshab gapiradi-yu, lekin aslida kimligini hamma bilib qo'ygan yaxshi. Avvalambor barchaga assalomu alaykum. Biz hozir shunaqa murakkab vaziyatda turgan paytda Xurshid Mo'minov, ya'ni kecha kanal ochgan kimdir bizga Telegramda yozdi, bu bitta hakkerman nimadirlar deb yozdi. Shunday shunday. Men hakkerman, men kanal ochdim, 20 ming rubl tashlasanglar men kanalni ochaman deb yozdi bitta odam. Keyin biz shu odam aniq o'chirgan pulni o'tkazamizmi deb o'yladik. Keyin u odam biz sekin qidirishga u yoqdan ko'rdik, bu yoqdan ko'rdik, topolmadik. Xullas Moskvada ekan deb o'ylagan deymiz. Lekin afsuski hozir Moskva hozir bitta aytdi. Qarayna mana shunga, mana shu Telegram yozinglar deb promo efirda vibratsiya chaladi hozir. Mana promo efir ketyapti. Manzil uz kanalida bu kanal yopib turib nima qilayotgani topdik biz kimligini. Yo'q, hamma joy aytingiz. Qarang, mana qarang, biz hozir promo efirdamiz. Hakerimiz yozamiz, vibratsiyaga. Vibratsiyaga keladi. Qara, o'zini aqlli yasab olgan hakerni ko'rasizlar. Bu yo'qmi? Ha, ana. Yozdik, eshitinglar. Bunaqasi hayotda bo'lmagan. Ana, topdik. Bunaqasi bo'lmagan, eshiting. Topilding bilan. Yozing, hacker brat ushaldiz deb. Berga yoz, berga yoz. Ha, hacker us topildi sizda. Yebni. Nasa. Mag'arib, balodam keldi.
Biz mana yuvamiz endi. Nima? Qaysi Surxondaryoning nima? Amudaryo balıqlari ekan shu. Amudaryo. O'sha qa balıqlar bilan birga cho'miltiramiz endi. Yo'q, mashinani zo'rga ketib ko'ringda. Davay, yozanamga hakirus topildingiz-da? 20 ming so'radimi? 20 ming so'radim. Ha, hakirus qayerga 20 ming tashlaydi? Qayerga 20 ming tashlaydi? Hakirus qayerga 20 ming tashladi? Davay, ketdi. Номер бўлса шу. Шассе районида. Жилган бўлди. Бўлди. Бир бажиби хакер ўз қаерда 20 минг ташлайди деб айтган. Бўлди. Хакер ўзмасми? Менга ҳам хат ёзишди. Хат ёзишди, ман торуси улардан Hakiruz mammas qo'ymiş. Qarang, yozdi. Endi vibratsiya keladi telefoniga. Ana. Hakiruz mammasmi? Mammas deydi, lekin vibratsiya keladi telefoniga. Aytmasdi yozdi, aytmasdi yozdi, aytmasdi vibratsiya. Sekin-sekin pauza qilib yoz ana. Yozdi. Yozdi, ana pauza qilib yoz, qaranglar. Chetroq. Ana, bitta keldi. Yana keldi. Ana, bu yozdi yotibdi. Ana, bunga kelib yotibdi. Lekin men hakiruz emasman. Hadi. Mana promoy bersang gapni yiba. Topdingmi kimligini? Ana biz yoz yotmiz, unga vibratsiya keladi telefonga. Kirishida qarayman. Shunda qana odamlar. Mana menga qarating, sesni. Hadi besin qilayman, besin. Shunaqa xamelion, demak Ne, yalak odamlar var, yüz yüzge aşınandaki patxalim, lakin nima desam olar. Böyütten çeliz turu alıp yigirim abi bir soru aşım. Yipa! İsminiz kim bilmadım? İsmi kim? Yipa! İsmi kim? İsmi Aziz lan! Aziz! Ataş bu yanına bakırlanmıyım ben! Yipa! Sıkı! Başarayın! Mana siz video rolikni hozir ko'rdingiz. Endi shu odam haqida sizlarni ozgacha tanishtirib o'taman. Manzil Uz kanali. Bu blogerlarga yoki blogerlarga, o'zbek youtuberlarga men sizlarga yaqindan yordam beraman deb o'zi bilan qandaydir lichni munosabatda bo'lib, yaxshi munosabatda bo'lib, ularni bilan yaxshi tanishadi va YouTube'dagi login parollarini olishadi. Ya'ni AdSense ular beraman, shu partner ular beraman. Xullas pul ishlaydigan joyini monetizatsiyani yoqib beraman deb oladi. Keyin unda o'zi login parol bor, qilganini qiladi, i kanalni xohlasa yopib qo'yadi, bu yoqda yana bitta nimasidan Telegram orqali hacker deb ochib qo'ygan profildan u odamga yozadi. Kanaling o'chib ketdi. Agarda xohlasang yoqib beraman. Men pulni tashlaman. Hackerman, men buzdim tipa. Tushunyapsizmi? Shu yerda endi misol uchun mana Xurshid Mo'minov kanali shu odam, aynan shu odam o'chirib qo'yganiga yoki propaganda qilib qo'yganligi haqida bizda hozircha faktlar ko'p. Bularni hozir siz aynan bir faktini ko'rdingiz, i davomi bo'ladi buni albatta. Albatta buni davomi bo'ladi. Agarda bu yurishlar to'xtamasa. Bu akamizga nima deymizki, mana misol uchun yopgan kanallardan mana biri Xurshid Mo'minov o'zi tan olib yozgan. Mana bu yerda suratini ko'rasiz. Keyin yana yopgan bir qancha kanallarni biz hozir bilib qo'ydik. O'zi tan olib aytgan, kerak bo'lsam o'zi aytgan, kerak bo'lsa men kecha va bugun kanalni ham yopganman. Va shu Mola TV kanallarini ham u kishi yopmiz yopgan ekanlar. Xullas, yana bir qancha kanallarni yopganlar, biz bu bizga noma'lum. Lekin o'sha kishining qo'llari borligi haqida aniq faktga egamiz. Keyin bu odamni kelajakdagi yopadigan kanallari haqida ham xabardormiz. Shu sal ehtiyot bo'lasizlar. Bu yerda aytgan Moskva ovozi, Mister Radiko, Najotbek Masharipov, Nima gap TV, Uzbom va hokazo bir qancha kanallarni u yopaman deb olgan maqsad qilib qo'ygan. Shuning uchun ehtiyot bo'lib harakat qilaverasizlar. Shunaqa ma'lumotlar bizda ko'payishini agarda siz xohlasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va like tugmachasini bosib qo'ying va mana Instagram sahifamga a'zo bo'ling. Barchangizga kattakon rahmat. Do'stlar, mana videoni ham ko'rdinglar. O'zingizlarda fikr, mulohazalaringizni kommentariyaga yozinglar. Video blogerlar esa sizlardan so'rab qolaman. Bu bola haqida sizlar ham fikringizlarni agar ma'lum kelmasa sizlarga video orqali kutib qolaman. Hammaga rahmat, sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Xayr.